Alo, Sobir aka, 3:02 da shu yerda bo'laman degandingiz-u? Vahima qilmang, Madinaxon. Bunaqa raqamlar 4 yilda bir marta keladi. O'shaning uchun ayni vaqtida keldim. O'zim mulat bo'lsam ham qora Mbappega o'xshab. O'sha qora Mbappengiz ham 17 yoshli bolalardek bo'lolmayapti-yu. Siz bilan po'lat po'lat o'ynab o'tirishga kelganim yo'q. To'y maslahatini qilaylik. Xo'p, xo'p, faqat 11-dan keyin qilaylik, chunki bizani o'yinimiz bor-da. Bizada ham bor. Erkalasizku, birga o'ynaymiz. Iye, sizlar ham o'ynaysizlar-ya? Stadionda ko'rinmay qolganinglarga esimdan chiqib ketibdi Real borligi. Nima bu barsachilar bunaqa? Bitta yutib qo'ysa karillab uradi, karillab uradi. Ha, mayli. Bir shu bilan qachon yutamiz deydi-da. A? Nima deysiz? Ha? Davrimizda maza qilaylik deyman. Xo'sh, necha kishilik qilamiz to'yni? To'yni ровно 104 kishilik qilamiz. Xo'p. San'atkorlarni-chi 5 ta chaqirsa yetadi. Ya, ya,